Million bir gilomi bor ustida, Xonadil polvon godor turdi. Mana shuni olaman deyapman, hech ololmayapman. Chang ekan bu. Chang qilyapti. Qo'rg'onda. Qani mahkam o'tir endi, Dilshod. Qani, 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 Dilshod polvon, mahkam bo'ling. Qani, Andoqning polvoni Dilshod polvon, halollaysiz, qani, Farg'ona. Ammo Abdulloh akamizning otlari bilan, harbiy inson bilan Dilshod polvoni maqarrida Katta Qo'rg'on. Andoqning polvoni avtomobil, yarim million bir gilomi bor ustida. Farg'ona vodiylik mehmonlarimiz, Farg'ona Abdulloh akamizning harbiy inson bilan omadlarni bersin Dilshod polvon. Avtomobil Jiguli mashinasi, yarim million bir gilomi bor ustida. Farg'ona o'zi qadrdon akalarimiz, Abdulloh akamizning harbiy mamlakari bilan Dilshod polvon avtomobili Jiguli, yarim million bir gilomi ham bor ustida. Omadlarni bersin Andoqning polvoni, mashhur polvonimiz Dilshod polvon omadlarni bersin, vodiyning mashhur tulpori, butun vodiy to'ylarida oxirlarida marra qilib beradigan Abdulloh akamizning harbiy mamlakari bilan Dilshod.